Assalomu alaykum, mening qadrdonlarim, jigarlarim, yaqinlarim. Bugun sizlar bilan uchrashib turganimda yana ham behoyat xursandman. Bugun sizlar bilan biz KFC deb ataladigan ovqatni tayyorlaymiz. Ko'pchilik KFC'ni ko'chadan sotib oladi, lekin buni tayyorlash usuli juda ham oson. Va men hozir sizlarga shu ovqatni qanday tayyorlanishini ko'rsataman. Ovqatimiz tayyor bo'lganda mana shu holatda bo'ladi. Mana qarang, qanaqa chiroyli, mazali. Hozir men sizlarga shu ovqatga ketadigan masalliqlarni ko'rsataman va birgalikda tayyorlashni boshlaymiz. Qani ketdik. KFC'ga ketadigan mahsulotlarimiz, ya'ni tovuqni mana shunaqa oyoqchalari bor, mana oyoqcha solamiz. Mana shunaqa ziravorlar, bu yerda zira, kashnich, paprika, ya'ni shirin qalampir, tuz, maydalangan chesnok, murich va mana shunaqa qatiq kerak bo'ladi. Ishni mana shu ziravorlarni sepishdan boshlaymiz. Mana shunday qilib aralashtirib, ularni hammasini mana shunday qilib sepamiz. Maydalangan chesnokni solamiz. Va mana shu qatig'imizni solamiz bu yerga. Endi bularni hammasini yaxshilab aralashtirib, maza kirguncha keyin 4-5 soatga muzlatkichga solib qo'yamiz. Agar idishingiz muzlatkichga sig'masa, buni shunaqa paketlarga solib, paketda ham muzlatkichga qo'ysak bo'ladi. Qovoqcha tayyor bo'ldi. Buni muzlatkichdan chiqardik va mana shunaqa tovar ichida men klar degan bo'ladi, tayyorladim. Bunga 2 ta tuxum chaqdim. Sut qo'shdim, ozgina un qo'shdim va uydagi bor spetslarni qo'shdim. KFC'ni ham eng asosiy, shu ovqatni eng asosiy ingredientlardan bittasi mana shu sous hisoblanadi. Va shunaqa idishda mana un oldim. Hozir bularni qilishdan boshlaymiz, sekin astalik bilan. Va unga qo'yamiz. Bu KFC'ni kisir-kisir bo'lib chiqishiga mana shu un sabab bo'ladi. Mana shunday qilib uni qo'yamiz. Va shu idishga taxlaymiz mana shunday qilib. KFC'ni tarixiga kelsak, juda ham qiziq ekan. Ya'ni 1862-yilda tug'ilgan David Stinson degan bir inson shu ovqatni o'ylab topgan, ya'ni ma'nosi KFC degani Kentucky shahrida qovurilgan jo'ja ma'nosini bildirar ekan. Bu inson asosan, men tarixini o'qib chiqdim, bor yo'g'i 6 sinfni bitirgan va umri davomida juda ham ko'p ishlarni qilgan, ya'ni hamma ishlarni qilib ko'rgan va 40 yoshda o'ziga o'zi shu radioni eshitganda inson 40 yoshda ham o'z ishini davom ettirsa bo'ladi degan bir xulosaga kelib, kichkina bir yo'l yoqasida restoranchi ochgan va shu restoranda ishini davom ettirgan. Lekin KFC'ni kelib chiqishi asosan uni 70 yoshiga to'g'ri keladi. Mana qaranglar, hozir mana shuna qilib, mana hozir unlab hammasini tayyor qildik va buni biz yog'da 15-30 minut qovuramiz yog'da. Men yana bir usulni o'ylab ko'rdim, o'zimcha balkim qilib ko'raman. Ya'ni xuddi shu tartibda mana shu tovuqchalarni duxovkada pishiraman. Chunki ba'zi insonlar juda ham yog'liq, yog'da bo'lgan narsalarni yoqtirishmaydi va bu endi meni o'zimdan bir metodim bo'ladi. Ya'ni duxovkada, ya'ni gaz plitasida pishirib ko'ramiz va ko'ramiz qanday chiqadi. Chunki KFC asosan baland yog'da 15-30 minut pishiriladigan ovqat deb aytdim men sizlarga. Mana shuna qilib hozir qolgan tovuqlarni ham qilib chiqamiz. Shunday qilib David Stinson 62 yoshda butun restoran, butun nimalari bankrot bo'lgandan keyin mana shu o'zini ovqatini, ingredientlarini sotishga kirishadi va bir juda ham mashhur boy millioner bilan kontrakt tuzadi. Sekretini sotadi. U sekretini ma'nosi ya'ni shu mana shunaqa ingredientni tayyorlaganda albatta 11 ta har xil spetsiyalar, hali nima deymiz, 11 ta har xil o'tlardan bo'lgan, tuz, ziravorlarni qo'shgan tayyor suxoy, ya'ni quruq
spetsiyalari bo'ladi va mana shu tartibdagi un bilan yog' bilan qovurilgan tartibi bo'ladi. Mana shu narsani sotgandan keyin u yiliga 250 ming dollardan ishlab 70 yoshida judayam katta millionerga aylanadi va hozirgi kunda uning nomi bilan, ya'ni KFC deb atalgan restoranchalar, kichkina fast food ovqat qiladigan joylar hamma butun dunyoda tarqalib ketgan. Lekin bu inson hozir yo'q, 1982-yilda millioner bo'lib vafot etgan. Mana hozir tovuqchilarimiz tayyor bo'ldi, oyoqchalari, ya'ni bu ovqatni, KFC'ni faqat tovuqni oyog'idan emas, gruzinka, ya'ni ko'krak qafasidan, krilishkalardan ham qilsa bo'ladi. Hozir buni bittasini yog'da pishiramiz 15-30 minutga, chunki un va xamirlar bilan bo'lgan. Ikkinchisini duxovkaga qo'yamiz. Uni ham 200 gradus, 250 gradusda 35 minut 40 pishiramiz. Qani ketdik, qovurishni boshlaymiz. Mana hozir shu idishga yog' solamiz. Yog'ni o'zingiz mo'ljallab solasiz, ya'ni mana shu tovug'imizni ko'mish kerak qovurib turganimizda. Mana shu yetadi hozir. Va yog'ni yaxshilab qizdirib olishimiz kerak. Hozir men buni olovni biroz pastga keltirdim. Yog'ni qizigandan keyin, chunki tovug'imizni ichiga pishishi kerak. Hozir tovuq bir yog'i qizardi, bir tarafi qizardi. Hozir sekin buni ikkinchi tarafini aylantiramiz. Mana kepsi tayyor. Unga sous bor, tomatli sousimiz bor. Hozir buni ko'ramiz qanday chiqqanini. Mana bu esa yog'siz. Duxovkada bo'ldi. Buni men o'zim qilib ko'rdim, chunki ba'zilar yog'ni yoqtirmaydi. Qani hozir ko'ramiz qanday chiqqan ekan. Bu juda ham issiq. Hozir mana ko'rsataman qanday pishganini. Mana qaranglar, qanaqa pishdi. Juda ham mazali. Kepsini ko'chadan ham sotib olmasdan o'zingiz tayyorlab uyda yesanglar bo'ladi, chunki uyda tayyorlangan har holda bilasiz nima solgansiz, nima ishlatgansiz. Mana go'shtlarini qarang, ichlarida go'shtlar qanaqa pishgan. Juda ham mazali bo'lgan bo'lishi kerak. Juda ham mazali. Yoqadi degan umiddaman. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Uyda tayyorlangan ovqatga hech narsa yetmaydi. Agar tayyorlab ko'rsanglar, YouTube'da, ya'ni meni Telegram'imga yozib yuborsalar, juda ham xursand bo'lardim. Chunki bundan avvalgi tayyorlagan qat-qat nonimizni ko'pchilik tayyorlabdi va ular menga shu tayyorlangan rasmni tashlashgan. Vodiydan, Xorazmdan tayyorlangan. Men juda ham xursand bo'ldim shu men tayyorlagan ovqatlarni sizlar ham tayyorlab ko'rganingiz uchun va sizlarga foydali bo'lgani uchun juda xursandman. Yana bir narsani aytmoqchiman. Agar sizlar qanday ovqatlarni ko'rishni xohlaysiz va sizlarni nima qiziqtiradi, shular haqida agar yozib yuborsangiz, juda ham xursand bo'lardim va shu umrim davomida sizlarga foydam tegayotgandan, birorta bir yaxshi narsalarni ko'rsatganimdan men juda ham xursandman. Keyingi safar efirda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar.